dunyoda mo'jizalar ko'p. Bular jumlasidan ko'z ko'rib quloq eshitmagan yana bir mo'jiza. O'zimizdan o'zga olamga sayohat qilgan otaxon. Biz bugun ular bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Siz bizga aytingiz bo'yicha siz o'zga olamga borib kelgansiz. Bu 2-chi marotaba tashrifingiz bo'lgan. Albatta. Xo'sh, bu tashrif qanday sodir bo'ldi? Birinchi 90-yilda 28 martda bo'lgan bo'lsa, bunisi 18-yil 25 mayda bo'ldi. Samarqandga ketayotib, Samarqanddan Jonboy tumanida tushdimda, orqamdan o'sha kuzatib kelayotgan uchlik qopcha xodimlari men taksidan tushganimdan keyin o'zini katta projektorlarini yoqib meni to'xtatdi. Shu payt men ularga qarab tilim ham kelmay qoldi, oyog'im ham ishlamay qoldi. Shu payt insonga boshqa insonlarga ko'rinmayapti. Mashinalar, odamlar o'tib boryapti. Shu payt o'sha tarilka degan narsa yo'lni bo'yiga to'xtab, uni ichidan bir ayol kishi ko'rindi. O'sha ayol kishi keyin menga qarab, "Qani, keling, Jumanazar" deb qo'lini cho'zdi. Shu payt oyog'im ham ishlab ketdi, tilim ham ishlab ketdi. Shuni oldiga yetib borganimni bilmay qoldim. Shu payt qo'lini uzatdi, lekin uni nimasi tarilkasi yerga bir 30-40 santimetr yerga tegmay turibdi. Keyin men o'sha ступенга ya'ni chiqadigan oyog'i nimaga oyog'imni qo'yib chiqdim. Ichiga kirsam ikki erkak bor ekan. Jami 3 kishi ekan. Men ular bilan quchoqlashib ko'rishdi. So'ng bitta o'tiradigan nimani ko'rsatdi, o'sha yerga o'tirdim. Uchalasini bir narroqqa borib o'zlarini tilida qandaydir men tushunmadim. 5000cha gaplashgandan keyin meni oldimga keldi. "Aka, sizni biz butunlay olib ketamiz. Siz nima deysiz?" dedi. "Yo'q, men o'tgan safar ham butunlay bormaganman. Agar bu safar ham agar olib ketadigan bo'lsalar, olib borib ko'rsatasiz, yana qaytarib tushirib qo'yasiz o'zim vatanimga." Deganimdan keyin, "Xo'p, mayli, ixtiyor sizda" dedi. Shu bilan meni oldimga mana shunday bir kurshkada o'zlarini idishida oppoq suvga o'xshagan. Men suv dedim, lekin suv emas ekan u. O'sha organizmda nihoyatda tinchlantiruvchi, organizmga baquvvat qiluvchi, yurakka 100-150% quvvat beruvchi. Xo'sh, bizga aytishingiz bo'yicha siz bizdagi dardi yo'q kasallarni davolash yo'llarini ulardan so'rab kelgansiz. Albatta. Shu haqda gapirsangiz. Xo'p, u yerga borgandan keyin ularni bizda prezident hisoblansa, ularda podshoh ekan. Ularda tuman hokimi, viloyat hokimi degan hokimlar yo'q ekan. Bitta boshqaradigan nima? Bizda mahalla komiteti bo'ladigan bo'lsa, ularda ham mahalla komiteti bor ekan. Faqat boshqarib turadigan podshoh ekan. Ana shu podshoh 3 kishi bitta nimada, mana bizda bitta bo'ladigan bo'lsa, ularda 3 deydi. 3ta podshoh meni nimaga stoliga taklif qildi, xonasiga. Shunda bir ayol kishi bizga o'xshagan mana kompyuterlarimiz bor-a. Ash kompyuterlarda shunday nima qilganda qarab turibman men. Endi kompyuter ham 8 metr kattaligi. Televizorga o'xshagan narsa. Shunday bosganda hali podshoh bittasi aytdiki, "Aka" dedi, "nimaga qarang" dedi. Qarasam men rasm turibdi. Keyin maligini ko'rib, men ham qandaydir kulgi keldi. So'ng, "Aka, biz sizni butunlay mana shu yerda qolishingizga nima qilamiz? Nima deysiz?" desa, "Yo'q. Men
özüm vatan ötken saparam özüm vatanımı ketaman deganman. Bu saparam bu düşündü. Lekin nima gaplaringiz bo'lsa, aytasiz, özümüzü podshohimizga yetkazaman. Degandan keyin, xo'p, biz sizga mana shunday topshiriqni beramiz. Mana shu narsalar, kasallarmi, boshqa narsalarmi, bütün insoniylik nuqtai nazarda sizga aytamiz, ashlarda o'sha vataningizga borib targ'ibot qilasiz. Xo'p, dedim. Shunda mana shu nimalarda kompyuterlarni bosib-bosib biz o'zbek ayollarini ko'rsatyapti. Mana bu ayol dedi. Haliga isitma sovutma deydi bizni nimada, ha? Ana shu isitma sovutma qilingan. Bu tug'sa ham nogiron tug'adi. Chunki o'sha muddat ichida 4 oymi, 5 oymi, boring 6 oymi shuning ichida agar o'sha ilmi amal qilingan ayol o'z vaqtida mollaga borib o'sha qaytarmalarini qilmasa dedi, u ayol ichida qoladi. Ana shu qolgan ilmi amal bolaga ta'sir qiladi dedi. Bola tug'ilgandan keyin nogiron. O'sha ayol kimligini bilasizmi? Ana shu kompyuterda turibdi shu ayol. Yo'q, siz o'sha ayolni ko'rsangiz taniysizmi? Men albatta taniyman. Uni peshonasida peshonasiga tamg'a urib qo'yilgan. Tamg'a o'sha mehada yana ko'p narsa bor. Bitta narsa aytay. Jannatni 3-chi darvozasiga borganimizda bizga mana shu yerdagi odamlarni peshonasiga nima Alloh taolo yozgan bo'lsa, shuni ko'ra olish imkoniyatiga ega qilgan. Imkoniyatiga ega qilingan. Masalan, misol olaylik, yo mana bu odamni, yo sizni peshonangizni shunday bir sut tashagandan keyin, siz peshonangizga Alloh taolo nimani yozgan bo'lsa, shuni ko'rsatadi. Ya'ni biz 3-chi ko'zimizni ochib qo'ydik jannatda. Shuni shu orqali mana peshonangizdagi tamg'a orqali kelajakda nima bo'lishligini biz 3-chi ko'zimiz ochiq bo'lgani uchun boshimizda, ikki yelkamizda bo'lgan parishtalar hammasini quloqimizga aytiradi. Bedavo kasallikka chalingan kasallarga qanday shifolar bor? Aynan o'sha kasallik bo'lgan chalingan odam qaysi? Agar bor deb bitta kasalni aytadigan mana nogiron bo'lib tug'ildi, yo oyog'i o'sha tuqqan ayolda, tuqqan ayol nogiron bo'lib tug'ildi, yo qo'li ishlamayapti, yo beli ishlamayapti, kallasi ishlamayapti, yo ko'zi bu yoqqa tashlangan, xuddi shunaqangi bor bizni. Ana shu uni 40-yilda bo'ladigan nima bo'ladi bizda? Odamlarni 300 yil yashash imkoniyatiga yaratuvchi